بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برشمزجا قرآن تقوى رحمة مهر شفقات جنة كيرشش دوزختن آزاد برش آية مبارك برسن Suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan marhamat qilinadiki, kim Ramazonda iymon bilan savob umidida roza tutsa, uning o'tgan gunohlari mag'firat qilinur. Kim Ramazonda iymon bilan savob umidida qoyim bo'lsa, uning o'tgan gunohlari mag'firat qilinur. Kim Qadr kechasida iymon bilan savob umidida qoyim bo'lsa, uning o'tgan gunohlari mag'firat qilinur. Ramazon oyi Qur'on nozil bo'lgan, ilk islomga da'vat boshlangan oydir. Bu oyda roza ibodatining farz bo'lishi esa bu oyning fazilatini yanada ziyoda qiladi. Demak, biz musulmonlar bu oyga alohida tayyorgarlik ko'rishligimiz lozim. Sport musobaqalariga nazar solaylik. Sportchilar musobaqada g'olib bo'lishlik uchun sovrinli mukofotni qo'liga kiritishlik uchun yil davomida tayyorgarlik ko'rib borishadi. Tayyorgarlik ham turlicha bo'ladi. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganlar oliy maqomlarga erishadi. Nomiga tayyorgarlik ko'rganlar yoki umuman tayyorgarlik ko'rmaganlarning holi ham hammamizga ma'lum. Demak, Ramazon oyi oxirat musobaqasi oyi. Bu oyda biz ko'proq savob ishlashligimiz uchun, savoblarga erishib borishligimiz uchun harakat qilishligimiz kerak. Zero Alloh taolo ham Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Va fi zalika falyatanafasil mutanafisun." Ya'ni musobaqalashuvchilar mana shunda musobaqalashsinlar. 64 o'tgan solih salaflarimiz Ramazon oyi kirishi bilan hadis darslarini va shu kabi ilm muzokaralarini ham to'xtatib, Qur'on o'qishlikka, Qur'on tilovatiga kirishar edilar. Ular Ramazon oyidagi lazzatni his qilganlari sababli Ramazon tamom bo'lishi bilan ham kelasi Ramazonga intiqib, Ramazonni sog'inib kutishar edi. Hatto kelasi Ramazon kelgunga qadar nafil ro'zalarni ko'plab tutib, Ramazonga mushtoq bo'lishar edi. Biz ham Ramazon oyida nafaqat shariat man qilgan amallardan saqlanishligimiz, hattoki muboh amallarni ham kamaytirishligimiz lozim bo'ladi. Mu'min kishining Ramazon kunlari oddiy kunlari kabi o'tmasligi kerak. Biz uchun roza tutishlik ko'pchiligimiz uchun birinchi yil emas. Demak, yil sayin malakamiz oshib borishligi, har yili o'tgan yilga qaraganda ko'proq savoblarga erishishligimiz lozim bo'ladi. Ramazon oyini g'animat bilgan inson qanday baxtli insondir. Chunki qanchadan qancha insonlarga bunday ulug' kunlarga, Ramazon oylariga yetib kelish nasib qilmadi. Ramazon oyi mehr shafqat oyidir. Ramazon oyida hatto boylar ham bir oy ochlik va chanqoqlikni boshidan o'tkazadilar. Ular ana shu holatda kambag'allarni, bechoralarni yil 12 oyga holatini his qiladilar. Bu esa ularga kambag'al bechoralarga yordam berishlikka undaydigan katta fursatdir. Biz Ramazon oyini Qur'on tilovati, hadis muzokaralari va istig'forlar aytib, ayniqsa duolar ijobat bo'ladigan saharlik, iftorlik chog'larini g'animat bilib, shu bilan birga bu oyda ota-onalarimizga yaxshilik qilishlik, qo'ni-qo'shni qavmi qarindoshlar holidan xabar olishlik, sila rahm qilishlik, janjallashib qolgan oilalarni isloh qilib qo'yishlik, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'proq salovatlar aytishlik, do'stlar ortlaridan duolarda bo'lishligimiz lozim bo'ladi. Alloh taoladan duolar qilib so'raymizki, bizlarni Ramazon oyida gunohlari mag'firat qilingan, o'zining huzurida darajatlari ko'tarilgan bandalardan qilsin. Alloh taolo yurtimizni, butun musulmon yurtlarini, butun olamni tinch ofiyat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.